Yaxshimisan? Hozirgina sana uyingdan bitta bacha idish tovoq o'g'irlab chiqib ketdi. Ko'rmadingmi? U qo'shnim bo'ladi. Uyimga yangi tovarlar kelgan. Shuni oyisiga ko'rsatgani bittasini olib ketdi. Shunaymi? Bacham, bittagina issiq choycha bermaysanmi? Ko'cha shunay sovuqda qaqshab qoldim. To'xta, to'xta. Ha? Sani uyingga idish tovoq do'koning bormi? Ha, bor. Ana shu do'konchani ichida bitta xrustal idish tovog'ingni tagiga shunday otdi dumiga tuyaqushni tirnog'ingni bog'lab, molni tezagini tiyib-tiyib sepib sasitganda sani shunay idish tovog'ingni tagiga qo'yib ketganda palakat qara. Shunay bir katta dushmaning qilgan, pajar bersin degan. Uyingda yaqinda pajar bo'ladi. Uyimda xrustal idishlar juda ham ko'p. Qaysi birini tagiga qo'ygan ayting, olib tashlang. Uni sen topolmaysan, bacham. Unay narsalarni bizlarga berganda. Yuring, yuring unda. O'zingiz olib qo'ya qoling, kiring. Uydagilar ko'rib qolmasin, yuring. Keling, keling. Mana ko'ring, mana shu magazinimiz. Ha? Sezyapman, sezyapman. Shigi shunay sassiq chiqibdi. Ana shu irib ketgan. Teshkir deyapti lekin. Ana bu yerlarni teshkir, teshkir deyapti. Ana bu fasonni men Abu Sahiyda ham ko'rmaganman-ku. Voy, nima deyapsiz? Buni olib kelganimga endigina 10 kun bo'ldi-ku. Lekin buni tagida emas. Buni tagida emas, bacham. Ketdik, ketdik, ketdik. Shu 24 karat oltinmi? Menga qara. Buni ana bir sportsmen Bahodir Jalolovning uyida ko'rganman. Xuddi o'sha Bahodir Jalolovning uyiga gap yangisidan birinchi qo'l o'zim qilib berganman, opa. Mona Lizani hidi kelyapti. Mona Liza opa, bu Fransiyadan emas, bular Italiyadan keltirilgan. Endi nima farqi bor? Baribir samolyotda borasanmi? Topildi. Ana shuni ichiga deyapti. Ziyon. Buni men uyimga olib ketib, sehrni olib, botil qilib suvga taylayman. Bitta o'zini olib ketasizmi? Nima? Kim bitta o'zini olib ketadi? Komplektini berasan. Ziyoni komplektiga yurgan buni. Hammasimi? Soldim hammasini. Yaxshi. Bu ayolgina yaxshigina lo'q ekan-ku, butun mahallasini kiydirib, sherdan uyalaman mana. Menga qara. Ana bu atrofda sotilayotgan uchastkalar bormi? Menga surishtirib qo'y, haymi? Yana kelaman. Tamom, bularni hammasini ortinglar. Moshin keldi. Xo'p, xo'p. Bir sumkamni olib chiq. Dilam dilam dilame dilame.